Temu elektron savdo platformasi O'zbekistonda yana faoliyatini davom ettirishi mumkin. Bir muddat avval ushbu platforma O'zbekiston qonunchiligidagi ayrim normalarga rioya etmasligi, soliq to'lamasligi ortidan uning faoliyati 20-martdan e'tiboran to'xtatilgan edi. Soliq qo'mitasining bugun 18-mart kuni bergan axborotiga ko'ra, Temu elektron platformasi O'zbekistonda yuridik shaxs, ya'ni rezident sifatida ro'yxatdan o'tgan, aniqrog'i soliq to'lovchiga aylangan. Ammo uning avvalgi, ya'ni soliq to'lanmagan davrdagi faoliyati yuzasidan muhokama qilinadigan masalalar borligi, muzokaralar davom etayotgani va ana shu muzokaralar yakunlanganidan keyingina Temuning faoliyati bo'yicha to'liq yakuniy xulosa berish mumkinligi ham aytib o'tildi. Katta ehtimol muzokaralar avvalgi to'lanmagan soliqlar yuzasidan olib borilyapti va faoliyatini davom ettirish bo'yicha muhim qadamlar tashlandi nazarimda. Va bunday katta elektron platformaning O'zbekistonda soliq to'lovchiga aylanishi aslida yaxshi xabar, xalq uchun ham, tadbirkorlar uchun ham. Ana endi raqobat chinakamiga sog'lom va teng bo'ladi desak, menimcha yanglishmagan bo'laman. Ushbu xabarni Temudan tez-tez foydalanadigan va unga juda ko'p buyurtmani berib qo'ygan, xavotirlanib o'tirgan tanishingizga yuborib qo'ying. Xursand bo'lsa ajab emas.